Ka'bani soyasida Payg'ambar alayhissalatu vassalom yotsalar, bir sahobiy kelib, "Ya Rasululloh, nimadan shikoyat qilasiz?" dedilar. Shunda Payg'ambar alayhissalom ochlikdan dedilar. Qarang, Rasulullohning qornilari och ekan o'sha mahal. Shunda haligi sahobiy yig'lab, "Sizni qorningiz ochsa-yu, men shundoq yurarmidim?" deb orqalariga sekin qaytib bir xurmozorga borib, ana shu xurmozorni egasi bilan bir bitim qildiki, "Kel, mana shu xurmoyini sug'arib beraman, har bir paqirga bir donadan xurmo berasan." Necha paqirdir suv toshib xurmolarni sug'arib berdi, evaziga bir hovuch xurmoli bo'ldi. Haligi xurmoni olib kelib, haligi sahobiy, "Mana bu xurmolardan yeb oling, mana shu xurmolar bilan qorningizni to'ygizing" dedilar. Payg'ambar alayhissalom haligi xurmolardan olib yer ekanlar, "Shu xurmolarni borib ishlab qiynalib men uchun olib keldingmi?" dedilar Payg'ambar alayhissalom. "Ha, ey Allohning rasuli, nima uchun bu ishni qilding?" "Sizni yaxshi ko'rganligim sababli" dedilar. Payg'ambar alayhissalom xurmoni yerkanlar, "Ha, meni yaxshi ko'rasanmi?" "Nihoyatda yaxshi ko'raman, ya Rasululloh." "Agar," dedilar Payg'ambar alayhissalom, "meni yaxshi ko'radigan bo'lsang, qiyinchiliklarga, mashaqqatlarga, faqirlikka, musibatlarga tayyor turgin. Chunki meni yaxshi ko'radigan bandalarga Alloh ko'p sinovlarni beradi. Meni yaxshi ko'rgan bandalarga Alloh shunaqangi faqirona, haqirona, oddiy sodda hayotni beradi. Boshiga musibatlar tushadi. Moli bilan sinov beradi, joni bilan sinov beradi, mana shunaqangi qiyinchiliklarni beradi" dedilar azizlar. Shuning uchun bir inson, masalan, musibatlar to'xtamayapti bir insonni boshiga. Qaysi ishni boshlasa yurmayapti. Qorni och qolyapti kerak bo'lsa. Qishda yupun kiyimda qolib, bu faqat Allohni suyganligidan bo'lar ekan azizlar. Va Payg'ambar alayhissalom yaxshi ko'rgan bandalarga kelar ekan bunaqangi azizlar musibatlar.